izlovchilarga va xayolparast unutuvchilarga Pure Milky. 4 ishtirokchi dachaga qamaladi va shu kun oxirigacha ular dachadan chiqishi mumkin emas. Va eng qiziq joyi, ularda pauza pulti bor. Ya'ni bu pult bilan kimnidir qotirib qo'yib, u bilan xohlagan ishni qilsa bo'ladi. Agarda pauzaga tushgan ishtirokchi o'yin shartini buzib, qimirlab ketsa, qolgan ishtirokchilarga 10 million so'm berish kerak bo'ladi. Va qani ko'ramiz, bu pult yordamida qanaqa jinnilik qilish mumkin. Mochilay! Yo'q! Yo'q! Bu yerda biz pauza challenge'ning ikkinchi mavsumini boshlaymiz. Let's go! Va o'yin qoidalari juda ham oddiy. Bizda pauza pulti bo'ladi va kimda kim mana shu pultni olib boshqa ishtirokchiga qarab pauza qilsa, bu ishtirokchi qotib qoladi va u bilan xohlagan ish qilsa bo'ladi. No, lekin undan oldin pauza pultini bir amallab kurashib egallash kerak. Va hozir ko'rib turganingizdek, bizning ko'zimiz yumuq va biz mana shu yerdan pauza challenge'ini ko'zimiz yumuq holda topishimiz kerak. Va kimda kim mana shu pauza pultini qo'liga kiritsa, o'sha odam mana shu pult egasiga aylanadi. Va shu bilan bizning dahshatli va jirkanch videomiz boshlanadi. Va bizning ko'zimiz yopilgandan keyin operatorlar pultni stadionning burchagiga qo'yib qo'ydi. Bo'lmasam, o'chki bir ketib pult qidiringlar. Ay, qanaqa topamiz, bırakın. Ay, qo'yvor, qo'yvor. Ay, yiqilamiz. Sardor, sanmisan? Bugun sendan qasos olaman. Va hozir nima qilish? Shuncha katta pullar qanaqa? Koptir. Ey, ketmanglar. Nima qilinglar? To'xtanglar. Kamera qani? Qaranglar. Men zo'r strategiya. Tepmanglar koptoni, ha? Men zo'r strategiya topdim. Qaranglar. Tez topish uchun katta pullarni prosta cho'zilib otish kerak-da, aylanish kerak. Ustiga chiqsam sezaman keyin pult ustidan o'tib ketgandim. Xuddi shu paytda bolalar jinnilik qilishayotgandi. Men esa ko'zimni ochib, pultni qidirishga tushdim. Men hamma bo'tdi. Nima tushdi? Ay! Pulpanda. Rostami oldi. Bilan meni oldimdan olib ketdi o'g'il. Ana endi hamma ko'zini ochishi mumkin, chunki pauza pulti menda. Qochma. Maqsad stop. Men просто спокойно o'tirdim, shunga ham meni to'xtatmadilar. Men endi Bobrilloga video qoidalarini tushuntirib o'taman. Qarang, Bobrillo, qo'limda pauza pulti va men bu pauza pulti yordamida mana hozir Sardorni stop qilib qo'yishim mumkin. Va bu bilan endi xohlagan ishimizni qilamiz. Maqsad sangi stop. Xursand bo'lmasan, biz shu holda bir-birimizni mazza qilib qiynaymiz. Va kim dachan chiqib ketsa, o'sha qolgan ishtirokchilarga 10 million berish kerak. 10 million? Shu uchun ham qochib chiqib bo'lmaydi. Va ana endi bo'lmasam, men Sardor bilan bir burchak o'tkazmoqchiman. Sardorjon, bu safar biz bitta komanda bo'lamiz, lekin oxirida sotib ketmaysan har doimgidek. Kelishdik. Bu ichimizda qolsin. Brat, siz ularga umuman ishonmang. Hozir ular sizni yengib bo'lganingiz uchun sizni qiynashadi. Shuning uchun ikkalamiz birga bo'lishimiz kerak. Ular hech kimni ayab o'tirishmaydi. Tajribang bor, значит. Da, brat, men siz tarafman-da. Nimaga? Meni alamim bor ularda. Alamini olishing kerak, to'g'rimi? Da. Va ana endi bo'lmasam to'g'ri, biz chiqib qolganlarni qiynaymiz. Va bu pauza challenge sizlar so'ragan ikkinchi mavsumi. Va albatta, davayki, mana shu videoni, ya'ni ikkinchi mavsum ham bitta yoki ikkita qism bo'lish kerak emas. Misol uchun birinchi mavsum bizda 4 qism bo'ldi. Davayki, bu mavsumni ham kamida 4 qism qilamiz. Va buning uchun har bitta qismni sizlarga shart etib ketaman, ya'ni like va obuna. Mashina yig'asizlar va undan keyin biz keyingi qism chiqaramiz. Misol uchun aynan mana shu pauza challengening ikkinchi fasli birinchi qism uchun sizlarga shart mana shu videoga 88 mingta like yig'asizlar va aynan mana shu videodan 20 mingta emas, 15 mingta yangi obunachilar kelsin. Bu juda ham oson, shuning uchun hozirroq obuna bo'ling, like bosing. Va endi bo'lmasam biz birinchi bo'lib pauza challengening yangi ishtirokchisini qiynaymiz. Boburallo. Yes sir! Hey, nima haqida gaplashyapsizlar? Mr. Boburallo, sizga stop. Va ovozingizni ham yoping. Va endi bo'lmasam do'stlar, Boburalloni qiynaymiz. Buni hozir ko'rasiz. Va endi do'stlar, biz Boburjonni bu yoqqa olib keldik. Va endi og'zingizni ochamiz. Gapirishingiz mumkin? Nima qilmoqchisizlar, jigarlar? O'tqiz. Va endi bo'lmasam biz Boburallodan kichkina chaqaloq chasib qo'yamiz. Mana bu narsa chaqaloq uchun bilasizlarmi, takoy? Yeganda to'k olmasligi uchun. O, men shuncha qurgan aurani hozir biz bosdilar ekan. Dagoy Sigma bo'y qilmoqchi edim-ku, o'zimmi? Brat, bu pauza challenge. Pauza challenge biz hamma xohlaganimizni qilamiz. Voy, mana hammaga. Endi sizni og'zida Va oxirgi detalchamiz. Bo'ldi, gapira olmaysiz, Boburallo. Oy, do'stlar, so'zkalar yarashgandan qaranglar. Ay. Sardor stand, stop. Sardor stand. Do'stlar, men qochib ketdim. Maqsud yana menga qarshi. Do'stlar, nima bu? Men hali endi boshlagandim. Men hali ustiga mayonez surtmoqchi edim. Tuxum chaqqavash dabdasini chiqarmoqchi edim Boburalloni. Maqsud qanaqa qilib berdi? Davaychi, bratam, men sizga yetdim. Qo'llari tez ekan bu bolani. Boburallo, hozir Maqsud soskani men qo'limga ushatib qo'ygan odam. Nimaga hozsan bu bilan bitta bo'lib meni qiynamoqchisan hozir? Chunki sen men ustidan kulib o'tirding. Podдержкаdan tashqari men shu soskani og'zimga tiqdi, поэтому Bilganinglarni qilinglar. Og'zingizni yoping.
buni tashqariga olib chiqamiz. Keyin bitta qiynoq usuli bor menda. O'sha bilan Sardor Shteyndan alamimizni olamiz. Bu bola yo'qotdi, men tayyorgarlik ko'rgan ekan bu videoda. Da, ketdik. Do'stlar, hali Maqsud bilan Bobriyo'ga bitta jama bo'lyapti. Men hozir nima qilishim mumkin? Hozir ularda pauza pulti. Men alohida pauza pultim yo'q. Va o'rtoqlar, biz endi Sardor Shteyndan omon aka uchun podarka yasaymiz. Ya'ni Opa. chiroyli gulli pikmi podarka bo'ladi-yu. Gapiring. Yangi ishtirokchi bo'lib turib, mana shu videoga kelib, meni birinchi bo'lib sirazu qiynashdan boshlaganing uchun men seni mana shu videoni o'zida qiynab tashlayman. Boshqa narsaga javob bera olmasam ham shu gapingga javob bera olaman. Seni bu mana shu videoda yomon qiynab tashlayman. Eng ko'p gapiradigan, eng ko'p qiynaladigan bo'ladi bu videoda. Va shunaqa qilib bolalar Sardor Shteynni o'rab, undan tirik odamli sovg'a yasashayotgan ekan. Bu vaqtda men esa do'stlar bolalar qayoqqadir chiqib ketdi va Sardor o'zi bilan olib ketibdi. Buni olgan nimadir qilishyapti. Men bu paytda nima ham qilaman? Men bu paytda prosta ular sal chalg'ishini va pauza pultini o'zidan uzoqroq qo'yishini kutib, nimadir yeb o'tiraman. Va endi bo'lmasam do'stlar, men nimadir yeb olaman va mana shu eskiggina xolodilnik ichidan maşallah, buni qara. Va do'stlar, bular Puri Milkini yogurtlari va menga yoqadigan bu bananligi. Va hozir men mazza qilib shu bananligini ichaman. Qolganlarini xolodilnikka tashlab qo'ymadim va men bitta men yoqtiradigan kokosli sirupga ham bor Puri Milkini. No, albatta sizlar ham magazinga borib xarid qilinglar. Aman esa anita bolalar bir-birini qiynayotgan payti tabiiy kuch yig'aman. Vashi zo'r. Eng qizig'i men siz tarafman, brat. Точно? Oxirida sotib ketmaysanmi men? Ne? Eshitdingmi? Sen eshitdingmi, Sarg'boy? Present simple sorry. Hozir 5 minutdan keyin men pauzadan chiqqandan keyin nima qilib tashlashlarimni o'ylashmayapti bular. Mayli, nima deymiz? Bunaqa tupoyroq bolalar ekan bular. Hali umr ko'rmagan, hali dunyo ko'rmagan bolalar ekan bular, yoshroq. Ban chiqdi. Mana qasay turgan bola gapirayotgan gapini qaranglar. Umr ko'rmagan bolalar. Xo'p, alini nima qilsam bo'ladi hozir? Nima qilsam bo'ladi? Qanaqa qilib pul topib qo'ysam bo'ladi? Stop. Menda bitta g'oya bor. Men hozir ilonni olaman. Ya'ni bolalar 100% ilondan qo'rqadi va ilon bilan bundoq deb borsam, deb qochib ketib qoladi. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Oy, do'stlar, nima bu? Bu o'sha legendarniy ilonmi? Hozir mana shu ilon bilan bolaga tashlanamiz. Ketdik. Operatorimiz ham qo'rqadi ilondan. Do'stlar, pauza challenge-ni quroli keldi. Do'stlar, endi men mana shu ilon bilan birinchi bolani kuzatamiz. Birga, bitta jamoa bo'lib. Qara, Sardor nima qilishyapti? Ana endi esa ilon bilan bolaga tashlanamiz. Делай, играть, Максут, делаем. Ketdik. Voy! Pauzadan chiqar. Pauzadan chiqar. Davay, tashlaning. Voy, men ilonni Siz bilaman. Men qochdim. Meni pauzadan chiqarmaysizmi? Yo'q. Dayt, brat, men bu ilon Sardor, yordam bering. Ozgina sabr qiling, hozir qaytaman. Qochib ketmayapman. Bo'ldi, brat. hozir ana endi omon ekani bitta joyga olib boramiz deb zo'r narsa qilamiz, hozir ko'rasizlar. Nima narsa? Do'stlar, va nihoyat mana pauza challenge ikkinchi mavsumini boshlayapmiz. Buning uchun men juda ham xursandman. Va nimaga ketadi bizaga? Xursandchilikda tort ketadi.